Matematika bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha bakalavrlarning kasbiy faoliyati quyidagilarni qamrab oladi. Ilmiy tadqiqot, pedagogik, umumiy o'rta va o'rta maxsus professional ta'lim tizimida, tashkiliy boshqaruv, loyihaviylik, ishlab chiqarish, ta'lim muassasalarida ilmiy pedagogik va pedagogik faoliyat o'rnatilgan tartibda. O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi va tarmoq ilmiy tadqiqot institutlarida, umumiy o'rta, o'rta maxsus va professional ta'lim muassasalarida, ishlab chiqarish korxonalarida, davlat boshqaruvi organlari, o'rta, o'rta maxsus kasbiy ta'limning davlat va nodavlat muassasalarida kompleks masalalarini yechish.